Kun jajji farzandim, so'rab qoldim dilbandim. Dada, nechun bu oyni Ramazon oyi deydi? Nechun kimdir roh yurib, kimlardir taom yeydi? Go'yo nayza sanchidi bu o'rtadan yurakka. Ne javob bersam ekan bu kichkina murgakka? Boshim quyi solgancha uzoq o'ylanib oldim. Bu ko'zalar dastidan men ham uyalib qoldim. Obbo, jajji qizaloq, shunga aqling yetdimi? O'yin kulgu ham qolib, xayol shunga ketdimi? Mayli, sen ham so'rading, men bir javob aytayin. Insonlar turfa ekan, men ham hayron etayin. Ramazoning ma'nosi. Go'yo nayza sanchidi bu o'rtangan yurakka. Ne javob bersam ekan bu kichkina murvakka? Boshim quyi solgancha uzoq o'ylanib oldim. Bu ko'zalar dastidan men ham uyalib qoldim. Obbo, jajji qizaloq, shunga aqling yetdimi? O'yin kulgu ham qolib, xayol shunga ketdimi? Mayli, sen ham so'rading, men bir javob aytayin. Insonlar turfa ekan, men ham hayron etayin. Ramazoning ma'nosi degani kuydirdi. Bu so'roving, farzandim, yana ko'proq suydirdi. Bu oy bizlarmi, bolam, Robbimizga suydirar. 11 oy ishra qilgan gunohimiz kuydirar. Bilsang agar, farzandim, bu oy asli uch qism, uchoviga bir qilib qo'yilgan ism. Ey, avvali bizlarni rahmatla obod qilur, o'rtasi gunohlarni kuydirib barbod qilur, eng oxiri afzali do'zaxdan ozod qilur, uchovlari birlashib nafsga g'azot qilur. Bu oy ixra qalblar taqvoga to'lsin deya, qalbning kasali mutlaq olsin deya, Robbim bizga kunduz yemoqni harom qildi, ham behuda so'zlarni demoqni harom qildi. Lek bu oyning qadriga barcha birday yetmaydi. Turfa yaralgan inson bir yo'l uzra ketmaydi. Adashgan bechoralar kunduzi taom yeydi. Allohdan qo'rq desangar, gapirma tamom deydi. Yozda kunlar qizigan ham ko'p ishlari kutarmish. Qarang, bu nodon inson qishda ro'za tutarmish. Ozgina sabr qilsang, molu joning ketarmish. Do'zax o'ti kuydirsa, bunga sabr yetarmi? Ey nodonlar nodoni, so'zlaringni o'ylab boq. Muzlab qolgan qalbingga Ramazonda olov yo'q. So'rovingga, farzandim, so'nggi so'zni so'zlayman. Bu ro'zamning ortidan rayonlarini ko'zlayman. Bir kun kelib ulg'aysang, ro'zani tark etmagin. Kechalari qon bo'l, hech g'aflatda yotmagin. Shunda Alloh rizosin topgan bandasi bo'lasan. Nafsning jilo